Meni qo'ldan hech ish kelmaydigan lapashang deb o'ylayverishsin. Lekin vaqt soati kelib, biz ham shaharga ko'chib boramiz. Telegramma beramiz. G'ulomga, Hamidga, Jo'rabolta aytishga, qarindoshlarga, Vahobga ham. Hammalari vokzalda kutib olishsin. Biz poyezdda boramiz. Bir ko'z oldinga keltira. Vokzal. Bizni kutib oladiganlarning hammasi guldastalar bilan qarshimizga peshvoz chiqishyapti. Seni ko'rib, voy sho'rlik, chidolmay oxir qaytib ketdi-da deb o'ylashadi. Ko'p qator yasholmabdi. Topgan tutgani bitta bo'xchiga sig'ibdi-ya deb ko'z yosh qiladiganlar ham topiladi. Menga qayrilib boqishni ham lozim topishmaydi. Hammasi shu lapashangni dastidan deb mendan hazar qilishadi. Biz sekin asta savlat to'kib yumshoq vagondan tushamiz.